O'ylayotgandir sizlar, bu kasal bo'lib tom ketib qolibdi, nimalarni qo'yyapti deb. Majbur bo'ldim, tushunasizlarmi, уже oxiri gapirishga Instagramga. Charchadim, chunki boshqachasiga tushunishmayapti. Shantaj montajlar qilib ko'rdim. Masalan, qo'yib yuboraman, nima qilaman, nima qilaman dedim. Bular o'yladi, qo'yolmaydi deb. Ну нифига, qo'yaman. Chunki mani sabrim tugadi. Вот. Yangi yilga rasxodim ko'p, nima qilayman. Xullas, shunaqa gaplar. Ezishdi bular mani asablarim boru. Man bitta kasalligim mana bunaqa bo'lmadi, asabim tamom bo'ldi уже. Любой narsaga нервничать qilyapman. Ozgina narsa shiqillab qolsa ham, nimadir qilsa ham, manga sog'lig'im kerak o'zimga. Mana shu shamallaganim o'zi mana bu yetadi menga. Man asabim bular qaytarib berolmaydi necha pul bersa ham. Уже уже charchadim, поэтому уже qo'ydim Instagramga. Вот shunaqa gaplar. Xullas, boshqa hech kimga qarz bermanglar ham, olmanglar ham, onasini emsin.